qanday qilib endi kirishni bilmayapmiz. Chunki eshiklar ochilmayapti. Hozir ko'rsatib qo'yamiz sizga. Mendan qochib yurishni. Sirli muxlis bo'yin ochdi sizga. Rahmat. Ha, biz kamera bilan keldik. Voy, endi suvg'aga men yaxshi olib berishdi. Menimcha 40000 bo'lsa kerak. Bu ham qilla. Bular ham. Qaytdi beshli, bu Amerikadan. Amerikadanmi? Ha, kimdir bekitmasmi? Yo'q, kimni bekitmasizda? Xo'p, chiqdingiz. Yulzipam, yulzipam do'st, yulzipamga bu kiyimni Marayan shopdan oldim. Juda ham zo'r kiyimlar bor, borib chiroyli ekan. Etishmasin darrov. Voy, bo'yingiz ko'rinib qopti. Voy, qo'lingiz ko'rinib qopti deshadi. Titmay turing, chiqadi. Xarasho? Xo'p, xo'p, buklar. Ey, bu paytlar o'tib ketdi. O'tib ketdimi? O'tib. Dilfuz Ismoilovaning xodimliklari bombosh, ichida hech narsa yo'q. Spalniylarga kirishimiz kerak, spalniydan topamiz uni. Hozir Dilfuz opam kiyimlar, Dilfuz opam kiyimlar. Spalniysmi bu? Ha? Spalniysmi bu? Jakuzi yo'qmi? Maza qilib yotishga umuman vaqtim yo'q. Uyingizga qancha taxminan pul ketgan? Voy, bu ne? Ayo, yo'q, bo'lmagan gap. Mam olib qo'ymayapti ham, parosati yo'qla deydi darrov. Mana mana. Juda ham hech kimga kuchi yetmaydigan tankam bor. Men o'zimga ep ko'rmayman bu narsani. Ko'rdim ham naqalar o'ynayotganlaringizni. G'alati tuyuladi. Qasam boshingizni mundan qilib turing. Yo, ular qilaman. U qimlaydigan joylar qimlaydi hali ham. Hijobga kirish niyatim endi buni o'tirib, o'tiring, qo'rqmang, qo'rqmang. Qo'ymaymi? Voy, 3000 dollar. Ha? 3000 dollar ketganmi? 3000 qayoq yana kirasmi yo'qlar? Yo'q, nima bor? Kirmaganman ku yoqqa. Voy, keling, lazizchiga yiqib tushmay ko'rsatinglar. Ha. Yana bu yerda dush kabina? Ha, vanna. Vanna. Bu mani oldin spanligim bo'lgan. A, yo'q. Obязательно ye, massajlarni qilib. Shu shunaqa. Bu yerda nima bor? Fizi bu yoqqa kirsa bo'ladi. Kirmasangiz ham bo'ladi. Endi bilan ko'rmasangiz ham bo'ladi. Mana bu yerda odam bormi? Voy, yuring tushib ketdi. Rostdan odam bor. Haligi joymi deb. Ha, bu spanligimga o'tadigan joy. Shartmi oshxonani ko'rishingiz? Ko'rmaydigan bilan nerv chiqib qolganimdan foydasi yo'q. Tip pishirishadi, har kuni pishirishadi. Ha? Biz olib kelganlar qani miltir. Endi uni davno qilib bo'lishgan. Avariya bo'ldim deydi. Avariya? Paq etib urdim. Marubin urdi. Shunda kirib chiqquncha bas endi o'lib qolgandi. Yopib tashlaganman. Bu hozir qo'shnilar ko'rib jinni bo'lib qoldi deyishadi. Keyin xotin shamol jahli chiqib kelib to'pon bilan keladi. O'z brendingizni rivojlantirmoqchimisiz? Unda darrov bizga murojaat qiling. Xarajatsiz harakat nur keting. Bizga barcha-barchaga salom. Biz bugun yana bir san'atkorimizning uylariga tashrif buyurdik. Qanday qilib endi kirishni bilmayapmiz, chunki eshiklar ochilmayapti. Biz albatta xilani ishlatamiz. Hozir videoda tomosha qilasizlar. Omad sizga qani. Endi siz orqali biz kiramiz, bo'lmasa kiramiz. Men bekinib turaman. Ha, mamda ixtiyot bo'ling. Mamda mashinalar bor, mashinadan oldin tomiz. Taqillating, eshitsa kerak. Zvano o'sha yerda ham bo'lishi mumkin. Men bekinib turaman, mamni ko'rsa ishonchmaydi. Tan-tan-tan. Yaxshilab taqillating. Majbur gul bilan keldim. Bo'lmasa mana kirg'izmaydish. Ochilmadi. Ya. Assalomu alaykum, yaxshimisiz opa? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Keling. Dilfuzim sovg'a bor edi. Dilfuzim. Sirli muxlislardan. Ha, xo'p, Dilfuzim ham yo'qdilar. Uzarga geçmeyi gümle yıldım ona çakla vereyim. Nargı gülü değildiler. Çakla veresin bence. Hayır, ben hos çakır veremem. Az çakır veremem. Fakat kimden de soru söyletmeyi hop. Hos kursu boyamış sizge. Benden kaç bir işine. Yok yok eset. Assalamu alaikum hop, yakışı mısınız? Suzu musunuz? Çarçamaz'da. İşler yakışı mı? Sizga sovg'a, sirli muxlisizdan opajon. Sirli muxlis sovg'a yer ochdi sizga. Rahmat. O'shanga kelgan edim, olib kelamiz sizga. Rahmat. Ey, sizlar taqib olibsizmi? Yaxshi, rahmat. Kim qaysi muxlisim? Itoni yo'q opajon. Itoni. Sirli muxlis ekan, itoni ekan. Faqat berishi kelgan menga faqat. Rahmat. Sog' bo'ling, rahmat. Kamera. Ha, biz kamera bilan keldik. Ne, bizga uyda yo'q besh sizga. Nima qilyaptilar? Kamera bilan qorong'i qarang. Oxiri keyin
Majbur gul bilan keldik. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Qalayiz? Kelib qo'shib, ko'plar bor, yaxshimisiz? Yaxshimisiz, rahmat. Charchamang. Gullarni olib, endi gulni pulni to'lash kerak-ku, opa. Voy, bo'ldi. Ha, bu prokatga olgandik. Kechu, yana kel, yaqinda kelyapsiz-ku. Anaqa. Va telefon. Telefon chiqmadimi? Men turdim yuzapay, men qo'shuvlarga yomon kasal bo'lib qoldim-ku. Yengashlarga ham. Qalay o'zingiz? Rahmat, o'z yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Charchamang. Sağ salamet. Rahmatlıymış. Ha, niçin yana? Kildik bana. Ano yakın. Video, ben yapırmıyım hala mı? Nasıl bulakken? Anakaz. Siz yapırsın. Keç geldi buraya. Siz de bursa bugün ağır. Min var üzeri ölç getip kalktı. Aşiz gelmezsin. Teknik. Ha, bunların yaman yedir. İki iledi. Yok, yaman. Şuna kadar kaldı. Yani başıdan mı? Yok. Yok, başıdan mıyız? O şey malum bir cahilerin havalı. Yok, rastlan şuna kadar oldu. Ötken sefer ki... Hayır, böyle yapar. Böyle siz mi? Ben uzun bilemez. Siz ağlayın. Yok, cahil çıkmasın. Haklıma geldim. Para top kaldı. Bildim siz mi? Bana böyle. Olmadı, üç getip kaldı. Yok, ona kamaz. Diyorken niye hasratını mı kıldık? Yardım size ayıtıldım, iltimas kıldım. Yani bir de interview alıyorduk. İltimas. Cevap yazmadı. Kim qaridi ana qizga? Instagramga. Iroda, Iroda qaridi. Mana siz xafa bo'ldim sizda. Yo, ana shuncha ana qildik, shuncha bich oldik. Men bo'lmasman. Menga baqirib tushatdi bekordan bekordan. Gapishdim. Yo, endi unaqa qamas. Ketdik, mayli, bar bo'lar. Ko'ringchi, men mashinani qarab qidir. Voy. Men mashinaga yeng yopib turib ko'raylik, maqtamayaptilar-ku Instagramda ko'rdim. Hech maqtanmaganman. Instagramda ko'rdim, menga mashina oldim debsiz-ku. Maqtanmadim, endi nima? Bolalarim olib berishdi. Ha, bolalarim olib berishdimi? O'zingiz aytsizmi? Yo'q, men endi bolalarim olib beryapti. Necha pulga oldingiz deb so'ramoqchiman. Yetishmadi, uzunim ming bog'ini surishtirmang deyishdi. Aldimi? Yo'q. O'zingiz olgansiz. Chunki o'z intervyularingizda aytgansiz, men hech qachon farzandlarimga tabi bo'lish xolaymaydi degan istorim. Va endi sovg'aga men yaxshi olib berishdim. Menimcha 3000 bo'lsa kerak. 3000 bo'lsa kerak? Ha, naqd. Ha, ichida nimadir bormi? Eski olib chiqib ber. Kalib tepada? Kalib tepada. Yaqinda keldim to'yda. O'z haydavasmi? Ha, kim haydaydi? Oldin siz shofyor bilan yurardingiz, to'g'rimi? Bir o'zim emas. O'zim haydamanman. Yo'q, shofyor bilan chang anaqa uzoqroq to'y tepaga borib keldim-da to'yga. Ha, necha pul oldingiz to'y tepadan? Voy, to'g'ri, nimcha bu qizchi bilmayman, nimcha pul deysiz. Sizga sovg'a qilishdimi? D. Kelinim. Kelinizmi? Dilfoza Ismoilova. Kelin, ha, Dilfoza nima qilib? Bu ham tilla. Ha, mana anaqa. Bu ham tilla. Bular ham. Xatni beshli, bu Amerikadan. Amerikadanmi? Qimmat. Qalaysiz? Rahmat, ichkari kiramizmi? Ketdik-unda uylarni tomosha qilamiz. Yo'q, taqinglarni yuring, nari qo'lda olinglar buga. Nega? Hozir nima qildim? Bilmayman, bor betta. Ha, kimdir bekitmasmi? Yo'q, kimni bekitamasiz-da? Bu yerda ola qolinglar, bugun u yerda uxlayman-da. A, yo'q. Ha, Sarvar, Sarvar o'g'li, bu yerda hech kirmagansiz-a? Yo'qmi? Yo'q, kirmaganman. Olib kirmagansiz. Yo'q, kirgandim, o'tkazib bor, o'chib ketdi-ku video. O'chirman, oldinga. Sizdan xafaman, shu videoni o'chirib, 3 soat 3 soat-a, 3 soatmi? E, unaqa emas, tevkam endi. Hali chiqmasa, anu muskani o'chirib oling, iltimos, kadrimiz yana anu bo'lib qoladi. Voy, shunaqa sevib qoldim, yulzapam shu tong otmasay degan qo'shiqlarga kasal bo'lib qoldim. Ketdi kiring. Xo'p, yulzapam, yulzapam, yulzapam do'st, yulzapamga nima qo'shuvlarga yomon mashina yoqtirib qoldim shu qo'shuvni. Tong otmay, joy voy, o'shim dahshat. Endi hozir nevaram uxlab bo'ldim-da. Bitta ham o'zim xonalarim. Bormi xonalaringiz? Mehmon. O'tgansiz bor, kirsmaydiz-ku xonalaringiz. Men hozir ko'rsataman, yuring. Xonalarim bor, o'zimiz zalim bor. Sovg'alaringiz bor menga. Sovg'alarim bor. Sovg'a sizdan aylansa. Qo'limni shunday yuvib olay, xatingizni patta. Ayvoy. Yarashibdimi kiyimim? Men boshqa ko'yni kiyvasam maylimi? Bo'ladi, kiyimim yarashibdimi, yoqdimi? Bo'lsa zo'r ekan. Buni Ryan Shop'dan oldim. Bu kiyimni men Ryan Shop'dan oldim. Juda ham zo'r kiyimlar bor, borib chiroyli ekan. Ha, talsib qarang, material dahshatligini. Ha, xo'pshim zo'r ekan. Qizlar jonlar, qaranglar qanaqa chiroyli. Qayerdan oldim dedingiz? Ryan Shop. Bizning razmer ham bormi? Ha, polni. Har xil razmerlar bor. Yuringlar endi. Siz ham olmoqchimisiz? Qanaqa atir sepdingiz? Atirim Germes. Gupullab qoyatdi-da. Ha, germes. Menga bermoqchi bo'lgan atirsiz. Bahorda, mana shu issiq kunda germes. Qishlarda bilasiz, anaqa, anu, vakaratmi? Nima, anu, qimmat atir bor-ku. Otini men joy ismachib qoladi. Bu yo meni kichkina Sarvar o'g'limmi? Hovlisi to'rma-to'ri uyimiz. Ha. Bu yo meni zalim. Bu hovlida ochiqroqni yoqib oling. Bu hovlida. Bu yerda meni zalim bu hovlida o'zimmi?
Otalarım kelganda. Salamladı. Kelin tomonga o'tmayman hech. Nega? Men o'zim zalim, nari mam yo'q ispanliklarim bor. Ha, kelin tomon o'tirishmaydimi? Yo'q, nega? Men o'zim uyda o'z alohida joylarim bor-da. Keling, keling. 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 Oo, bizga bodring pomidor tayyorlab qo'yibsizmi? Sizga tayyorlamadim, o'zi har doim tayyor turadi. Kelinglar. Xursand, men o'zim bilan ovqat topib keldim, hech qornim ochib ketdi. Nega, nega? Voy, ovqatimiz bor. Bormi? Voy, tavba qildim. Konechno. Bularni ochamiz. Keyin siz anaqa aytasiz, kerak, kerakmasligini. Nega unaqa ko'tarib keldingiz? Qornim bosib ketdi. Odam yo'q, bo'ldi, kelinglar. Kechirganda uyda ovqat yo'q. Ovqatlanasizlar. Laza ko'ynagimni almashtirib olaman. Ma sabar, ma bunaqa o'tiring. Ana etishmasin darro. Voy, bo'yingiz ko'rinib qopti. Voy, qo'lingiz ko'rinib qopti deshadi. O'sha mana hozir keyin u nima qilyotdim? Mana kim chiqdi? Almashtirib chiqaman. Titmay turing, chiqadi. Xarasho? Xo'p, xo'p. Aytgancha kablok tuyurardi. Zuyda qani kabloklar? Ey, bu paytla o'tib ketdi. O'tib ketdimi? O'tib ketdi. O'tib ketdi. Guli? O'tib ketdi. Oq ko'ynagi mabchi. Bor. Hala dinnik bor ekan. Mana xolajinni shunda ko'rdim. Dinnoza. Hozir xolajinlarni bir tomosha qilamiz, voy. Dilfuza Ismoilovaning xolajinliklari bo'mbo'sh, ichida hech narsa yo'q. Demak, shkafda nimadir bor, ko'ramiz, voy. Mana bu yerda yiqilib tushmagan. Bu yerda ishlagan faqat. Mana kerak narsa topolmadim, shkil bu yerda zalda. Bu yerda soat. Bu yerda temir tersaklar. Spanlilarga kirishimiz kerak, spanlidan topamizmi? Qaray. Bir narsa topdim. Qimmat baho vazalarni o'g'irlab ketsam, lekin yana turibman. Bu sekin yopib qo'yman, chetga hech kim ko'rmasin faqat. Kim keldi? Nima deb o'ylaysizlar? Bu xonaga taxminan 3000 dollar ketganga o'xshaydi. Qimmat lustra, qimmat idishlar, xos kesalar o'zlaridan batafsil bilamiz, Dilfuza opa. Nima deb o'ylaysizlar? Mana bu qanaqa servis bu, Gulja opa? Bu narxi nech pul? 1000-2000 dollar. Undan 3000 dollarmi? Bitta donasimi yoki komplektimi? Sizlar nima deb o'ylaysizlar? Shu komplektni narxi nech pul? Men to'rt sensam idish to'g'riga tushunmayman. Hozir Dilfuza opam kiyinlar, Dilfuza opam kiyinlar. Ha. Mana hozir Dilfuza opam kiyingani kirib ketdilar. Bejizga o'tirib turgan demadilar, lekin men borib tekshiraman. Hozir qatta nima kiyib kelib ketdik. Qalb tushmayapti bo'lay. Laziza? Oyoqi. Spanlismi bu? Ha? Spanlismi bu? Mani bu uydagi, ha? Ha, bu. Meni qotdi. Go'zal, ha? Oddiy. Chunasiz yo'q. Bu yerda ko'p yotmayman u. Ha, yo'q. Asnamni yo'qda. Kimlaringiz qani? Garderob. Ha? Garderob. Siz mani aldab bola qochaqirgansiz. Yo'q, bu mana shu uydagi. Mana ko'ndagi almashtirib oldim u. Kiyimni qayerdan oldingiz? Kiyimni pastda. Bitta anaqa. Hozir bolalar yotibdi-da. Ha, pastda ham spanlik bor. Garderobim yo'q, katta sinf ham bor. Garderob. Tepa, mana tepasida ham garderob bor. A, kimlarni ko'rsak bo'lmaydimi? Maqlas, shu ko'rgim kelyapti, kimlar? Qimmatbaho kimlaringiz? Qanaqa kimlar bor ekan? Chiroyli ekan, mana ko'yningiz ham. Ha, mana endi anaqa o'tiribdi, almashtirib oldim hozir. Ha, yaxshi qipsiz-da. Ketdik unda. Vanna bor orqasida. Bormi o'zi? Vannalar qani? Ana hozir chiroy yo'qki. Bunaqa ko'rinmaydigan joyga qilib qo'yibsiz-da, Dilfuza opa, vannalaringiz ham? Xitlantirmayman-da hech kimni. Bu yerda dushlaringiz ham bor ekan-a? Hammasi bor. Jakuzi yo'qmi? Mana mana shu dush kabina, jakuzi bor, sig'mi. Men yomon ko'raman. Yomon ko'rasizmi? Nari hovlida bor, qayerda bor-a? Ha. Vaqtsa bo'lmasa kerak. Jakuzi yoqtirmayman. Nega? Menga dush kabini yoqadi, turib, mazza qilib. Yo'q, yo'q, unaqaga vaqt yo'q. Mazza qilib yotishga umuman vaqtim yo'q. Sanji kechasi keldik, deb vaqtingiz bo'lmagani uchun. Qali, kelinglar, kelinglar. Yuringlar endi. Bu yerda tirza ko'rib yotasizmi? Ha, kamdan-kam. Kamdan-kam? Kamdan-kam. Pulli so'zlarni qop kirib qo'ydi. Nevaram durosa yaxshi ko'radi-da. Nimani? Nima qilib uxlatib, men napisni ish beva qilib ochamiz naryodan, hali olib kiraman. Ochamiz bandib qo'ydilar. Mayli. Yuring. Bu kichkina o'g'lim Sarvar, o'g'lim. Sarvarniki, bu ta? Ha. Sarvar o'g'limniki. Uyingizga qancha taxminan pul ketgan? Voy, bu necha yilgi uy? 50 yilgi uy. Sotsiz, necha pul sotasiz? Sotmaymiz, nima qilamiz? Sotmadi o'zi. Bu yerni qachon sotaman dedi? Bir sotmoqchimiz. Ha, yo'q, o'g'lim, o'g'lim quradigan uylar-ku. O'g'lim yo'q, sotmaydi deb aytdi. Dizo, to'g'rimi? Ha, yo'q, yo'q, bo'lmagan gap.
Qani keling, o'tiring. Sotib oldim, o'tkazib parotgan videomizni sizdan. Endi bo'lsa, naqa qilyaptilar? O'tiring. Yo'q, bu uyni sotamiz demaganman. Quriladigan yangi uylarimiz sotiladi. O'g'lim quruvchi-ku Sardor. Mana shu xonangizga idishlaringiz taxminan necha pul ketgan? Ko'p ketgan. Taxminan. Qanchasi yuvib ketdi, sinib. Endi bu anaqa idishlarni yaxshi ko'rar ekansiz. Ha. O necha yilga antikvarlar, ana qozonlar ham antikvar. Qaysi qozon antikvar? O, mana pastda turibdi-yu. Endi nima qilaman? Kamdan bagemiz kimmi derdi bularni? Ha, hammas. Qimmatbaho bular. Bu tozasi juda ham. Bular prosta для красоты olgansiz, to'g'rimi? Hamma uyda bo'ladi-ku, hammani uyda. Ishlatasizmi bularni? Ishlatmaymiz. Shuncha pul. Ana nima ishlatiladi. Kegulik chopki o'tiring. Pishiruv. Tog'dan keldik. Tog'dan kelasizmi? Ha, nima? Ana siz qarang, ne uchib ketdi unaq ko'rsatuv. Ne 3 soat ana qiluvdi-ku, Nariza? Chaqirma. Chataqsiz, chato. O'zan o'zi uchib ham ketadi. Topolmayaptilar videoni. Ne, tavba qildim. O'z brendingizni rivojlantirmoqchimisiz? Unda darrov bizga murojaat qiling. Xarajatsiz harakat, nur keting. Bizga deganimiz bilinsin, mana shuncha narsani aytibchadiku, mazza qil. Yo, yo, yo. Mazza qil. Yo, yo, deydilar. Qunu ko'rinadi anaqada. Yo, yo, yo. Ay, deydi, mana buni olib qo'ymayapti ham, bir parosati yo'qlar deydi darrov. Mana, mana, Gulab ham o'zlari chiroyli qilib tashladi. Ha, tez-tez qilib olsang, keyin qiynalmaymiz. O'shlarni joyiga, joy-joyiga qo'yib qo'ysang. Xullas, Yulduz opamni opa-singil deysiz. Inshaalloh. Yaxshi, yaxshi, yaxshi ko'raman. Yulduz opamizni ham yaxshi ko'ramiz, hurmat qilamiz va keyingi savollarga o'tamiz. O'ting bemalol. Bilasizmi, yomon savol yo'q-da. Yomon savol yo'q. Ha, negativ yozilmagan, lekin baribir biz sizga yomon savol ham berishimiz kerak. Nima naqa deganikini? Bilmayman. Hazillashib ko'rsin, keyin bilamiz, sinab ko'ramiz, nima qilish. Yo'q, sen hazillashmagin, menga aytishgan. Sizni aytyaptimi? Siznikini ko'taraman. Boshqa sizni men yaxshi ko'raman, bilasiz, Lazizichka. Mayli, hamma narsa. Men Lazizani kukla Barbie deyman. Men sizga bitta tez aytvali, esimdan chiqmasa, o'zingizga o'xshash shunday qo'g'irchoq qiz, ilohim. Alloh bersin, ilohim. Krasavchik o'g'illardan, ukamga o'xshaganlardan bersin. Esli, xushli, tarbiyali, ilohim. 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 To'g'rimi? Chunki menga hech kim yomon gapirmaydi. Bahor orqasida turgan tanklar bor deyshtisiz. Juda ham hech kimga kuchi yetmaydigan tankam bor. Alloh. Allohdan qolmayman. Qirib tashlaydi Allohga aytsam o'sha yomon odamlarni. To'g'ri. Allohdan qolish kerak emas, Laziza. Bandalarniki bir. Birinchidan menga hech kim, men birovga yomonligim yo'q. Hech qachon. Mani ham hech kim, mani Xudoga shukr xalq sevadi. İnsonlar sevadi. 7 yoshdan 70 yoshgacha sevadi. Nimaga deng? Yomonligim yo'q, g'arazligim yo'q, ichqoraligim yo'q, tuhmatchi emasman. Bitta no tarafingiz. Ko'ramaydi qaysi biri. Oldin esimda ashulalar aytganingizda to'yda mazza qilib o'ynab etardingiz-da. To'ppa to'g'ri. Endi bo'lsa turib etyapsiz. Nimaga? Endi hamma narsani o'zingizcha vaqt soatida yarashadi. Hozir masalan mana e'tibor berib ko'ring, kattaroq bo'lgan san'atkorlar mana qilsa qanaqa negativlar yozdi. O'l, o'la deb qanaqa yomon narsalar. Men o'zimni qatta qanaqa tutishni bilaman. U yoshlikda qomana sizga o'xshab chiroyli bo'lganmiz, qomatlarimiz zo'r bo'lgan, qilgan o'ynayotganlarimiz chiroyli, u hozir ham yarashadi. Men o'zimga ep ko'rmayman bu narsani. Ko'rdim ham naqalar o'ynayotganlaringizni. O'zimga ep ko'rmayman, bir kelib qoladi. Lekin baba sho'x qizi deb sizni biladi-da. Aynan shu qo'shda siz sho'x bo'lishingiz kerak. Yo'q, bu endi nima san, quvnoqligimmi? Nimaligiman bor. Endi aytamanu, o'zingiz odam uyalib qolarki, men yarashmaydi. Oldin boshqa san'atkorlarning bunday tekshirin yoshlikda yarashgan, hozir mana qilsa uy deysiz. G'alati tuyuladi. Qasam boshingizni mana bunday qilib turing. Yo, unaqa qilaman. U qimli degan joylar qimliydi hali ham. Chunki zo'r chiqadi-ku, sizga kallangiz. Ha, gapirib o'zi ketib qoladi. Men Toshkent shu qizi mana bunday qilib. Ketib qoladi, ketib qoladi. Dada. Ya, bor, bir xil payt shunday o'ynab qo'yaman. Hozir ko'p
to'yla ayollar bilan iborat bo'yapti-ku. Ah, o'zligisi shu nastroyni ham kelib qolsa, shundan baq qo'rsam dotlab yorishadi. Ichidan keladi, ya'ni o'rgatilmaganda ichki tug'yonimdan kelib bitta jonasi. Nima qilib beraman? Hamma urol, mana shunaqasiga nima bo'ladi-da. Juda ham ko'pchilik savol berishganda, hijobga kirish niyatingiz bormi? Endi hijobga kirish niyatim, endi buni bilasizmi, insonning qulfidir ochilishi kerak. O'qiyman, namozimni ham, Qur'onimni ham o'qiyman, lekin hali qulfidim hijobga kirishga ochilmagan. Ochilganda men agar hijobga kiradigan bo'lsam boru, men hamma narsaga nima qilishim kerak. Birinchidan men agar bu nima kiradigan bo'lganimda, birinchidan to'yga yurmas edim. Agar hijobga kirib o'ranga san'atkor bo'lsam, men erkaklar nimalar oldiga o'ran bu mumkin emas. Men qachon kirsam, toza kirishaman hamma narsaga. Hijobga kirib to'yga yurmas edim. Umuman nima desam ekan, iymon e'tiqodda bo'lardim. Keyin bekordan bekor mamlaqa erkaklik joylarga kirib mamlaq qilishlar, bu narsa umum taqiqlangan, lekin men unga tayyor emasman. Tayyor emasman, lekin ibodatimni yaxshi qilaman, lekin agar men o'ranish uchun men faqat o'rangan buran olib bu yerda to'yma to'y yurish men uchun unda agar hijobga kirsam bu narsani men noto'g'ri deb bilaman 100%. Tushunarli. Hamma narsani o'ziga yarasha qonun qoidalari bor-da. Uyingizni siz yo'lingizda ko'rdim, endi keling siz bilan birga ko'raylik. Bu uy ikkinchi to'rimdagi uyimiz, Sarvar o'g'lim. Lekin bu yerda siz kamroq bo'lasiz. Kamroq chiqaman. O'rganib qolganman. U ota xolim. Buni ham otam sovg'a qilganlar, uni ham kelasi ham endi nima desam ekan, bu o'zimiz zalim, har bitta uyda o'zimiz zallarim, o'zimiz spalniyam bor. Pastda ham spalni bor, garderob bor, lekin o'shalar ko'rishmayapsiz menga. Yo'q, bolalar yotibdi-da, siz garderobingizdami? Bitta xona, yo'q, o'sha yerdan kirasiz, endi kirib bo'lmaydi yo'tki. Bosh tomonda yo'qmi cho'rni? Mana tagida bunday garderob qilib qo'yganman bu xonaga. Aslan u uyda kiyimlarim uyda. Men bitta siz o'tirasizmi? Bir-bir o'tirib turaman. O'tiring. Tushib ketmaymanmi? Yo, tushmaysiz. Bu birinchi o'zim Xitoyga borganimizda hali Toshkentga kirib kelmagan bo'lgan. O'tirib, o'tiring, qo'rqmang. Qo'ymanmi? Ha, keling sizni anaqa arg'imcha uchirib gapiraman. Birinchi Xitoyga, yo'q, siz o'tirmang. Kelganimizda, borganimda o'zim olib kelganman. Ha, bu nima? Mashin, mebellarni, mashinalar, hammasi o'sha Xitoydan kelsinmi? Voy, necha yilgi anaqalar. O'shanga, ha, demak siz mebellar bilan shug'ullangan o'sha paytda? Men shug'ullanmaganman mebellar bilan. Mana bitta opaxonim bor, mamlakatdan ular shug'ullanardilar. O'shalar bilan borib, aylanib, hilolli qudamizga birga borib, mashinalarni olganmiz. Yaxshi, yaxshi. Nima ko'rinmayaptilar? Yo'q, yurishibdi endi uylikda ko'rishamiz. Ha, ko'rsasizmi? Ha. Ko'rishib, nima qilamiz? Mana bu mana o'zimiz zalim. Mamla hozir guli osin dedim-a? Hozir olib ketadilar, yig'tirib hozir qo'yamizlar, qo'yiring. Shu butta omatsiz ham bo'ladi. Hozir gul yig'ishtirib oladi. Gul yig'ishtirib oladi. Shu shunaqa gaplar. Muhammadaldek qimmatbaho idishlaringiz. Bir xil uyda ham, bu uyda ham bir xil qolgansiz. Ha, endi bilan necha yilga ishonasizmi shu uy uyga necha yil bo'lgan? Menimcha 50 yil bu uy. Betta shirin xotiralar bo'lgan bo'lsa kerak. Butta juda ham nimalar bo'lgan. Eng qadrli. Qaysi biri? Butta bizani Qrimga ko'chib ketgan qo'shnimizga bo'lishganda ham Narixol bilan mashhdi biz olganmiz. Olganimizda faqat bir etajli bo'lgan, men tepalarni o'zim qurib yorganman ustiga shundoqda. Lekin tegi anaqasi qilsangiz 50 yilga uy. Bet. Buzib boshqatdan qilamizdi, to'xta hali u ol dedim-da, Sarvar endi. O'xshamaydimi 50 yilgiga? Yo'q, o'xshamaydi, restavratsiyalar yaxshi qilgansizlar menimcha. Nasibulloh ketayotdilar-da, 3000 dollar ketgan bo'lsa kerak bu yigit. Menimcha 3000 dan ko'p ketgan, ha. 3000 dollar. Ha? 3000 dollar ketganmi? 3000 ga uy qur bo'la, ana. Yo'q, mash xonaga. Voy, 30000 ne? Ha, endi mebellar bor bu yerda. Mebel o'zi, bu qarang, nech pulli deb o'ylaysiz? Mebellar qimmat mebel bu. Shoda nechta mebel? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu xullas mebellar juda ham ko'p ekan. Ko'rasizmi, uni o'tdi, mamlakatda zakaz qilib berganlar, bu sotuvga chiqmagan bu mebellar. Ha, yo'q. Bu sotuvga chiqmagan. Men mana katta komoti ham katta-yu. Mana shunda komot ko'rganmisiz? Yo'q.
Siz de görüyorsunuz. Zakaz, zakaz. Anakı geldi. O şey işler bu uzmakla. O şey de uyudan o gelmek. Malezya'ya gidiyorsun mu? Malezya'ya gidiyorum ben. Her sefer, her halde bir yer. Malezya'ya, Amerika'ya gidiyorsunuz. Ben kariye, yine Malezya'dan kirim Moskova'da toy indi. Kans etmez. Toy, iki de toy gidiyorum ben. Tası, tacilerimiz teklif kılıçtı. O da Moskova'da yaşaydı. Tası, Uzbek'le. Malezya'ya Türk'ün kans ettim. Xudo xolasa Doktorasiyle yaxshi o'tkazib, Xudoga shukr. Shunchalik so'rashayotgan ekanman, shunchalik san'atim yoqar ekan, men Xudoyimga tashakkurim aytaman. Bu faqat menga bu narsalarni berayotgan Alloh. Oxirgi payt blogger bo'lib ketyapsiz, faqat reklamalarda chiqasiz. Talab har kuni, bugun ham 4 ta joyda bo'ldim. Nech puldan olasiz? Har xil etmayman. Obshiy, misol uchun, buni pul ishlatib reklamada. Etmayman, etmayman. Nega? Yo, etmayman. Sizdan men so'ramayman-ku. İntervyu bergan deytardim men. Yo, yo, yo. Keringman sizga savol berayman. Qalay o'z yaxshimisiz? Rahmat. Qachon endimdo? Xudo xolasa. Nevarachammi? Nima qilamiz? Sovg'alar tayyorlab tursangiz, xolos. Sovg'a tayyor, xavotirim. Eng sovg'a zo'ri mendan sizga. Bo'ldi. Aytdim-ku. Ha, bilaman, o'z eng zo'r sovg'an o'tkazib beraman. Xudo xolasa, beshik to'ylaringizda boramiz. Toshlab berganingiz. Albatta, albatta. Bu safar men tayyorlab qo'ydim. Men sizga Malaziyadan zo'r narsa olib kelaman. Nima qilasiz? Ko'rasiz? Esingizdan chiqmayapmanmi? Yo, yo, yo. Qarang, har kuni yozib turamizki. Malaziyadan menga qimmatbaho sovg'a deyman. Bo'ldi, xudo xolasa. Yuring, endi boshxonangiz kiramiz. Qayerga? Yana kirasizmi yo'qlar? Yo'q, nima bor, kirmaganman-ku u yoqqa. Voy, ya bo'pti. Barib qo'ymaysiz yo'q desam. Shaganni uzmasdan qo'ymaydi deyl Aziza. Barib kirmaysam ham kirasiz, men uni bilaman. Sen chiqaro xola, ya? Ha, chiroylar yoqqin. Men bu yerda bunday aylamchisiz bo'lar, kaltdi. Nima qilib topa olmayapman? Bo'llar. Men bir rasm nima qish bo'lib qoldi desa, bu rasmga bilasizmi necha yil bo'ldi? Necha yil bo'ldi? Voy, Sarvar to'ydi rasm edi-da. Men opta o'tishma qarang, mana shunaqa ilib qo'yganman, hali qishayib qoldi, to'g'lab qo'yishlik kerak. Necha to'y kungi rasm? Necha yil bo'ldi? Shuni 20 yilmi? Ha, 10 yil. 9 yilga yaqin bo'ldi. Ancha bo'pti-da. Ha, ham salqin berib turadi-da yo'g'i. Keling, Aziz, chiqib yiqilib tushmang, ko'klaxon. Siz chiqing birinchi. Yuring, yuring. Ma bor bitta. Bitta uy, uyimiz. Siz kiring. Chiqaring. Keling. Bitta nima bor? Bu yana bu yerda dush kabina. Ha, vanna. Vanna. Vannalar ko'p ekan sizda. 4 ta shunaqa. Xuddi shunaqa sizdan. Ha, u yoqda ham. 4 ta, u yoqda 5 ta, bu yerda 4 ta. O'z oltindan bormi, ikki qildirganmisiz? Voy, mana bor-ku, aytaman mana. Bu pulsizda menga tayyorlab qo'ydingiz. Rabakli 3 ta oldik Sevara qizimga. Dinoza kelinimga anaqaga olib berdim. Sotib oldim. Ranoga. Ha, nima qilamiz? Tekin olaman. Sizga ham tug'i yo'q olib beraman deyapman. Menga rubakli olib kelasiz. Uyimiz mana. Chiroyli ekan, aytaman. Mam gullari, sniabuchni ekan. Buni necha pulga olgansizlar? Tafsapa? Bu mana oldin spanligim bo'lgan. A, yo'q. Bu spanligim bo'lgan. Katta joyda. Nima qilar, nariga kirib qolgandekincha, voy g'alati bo'lib qolganman-da. Bu yerda keyin zal qilibsiz a? Zal qilibdi. Ikkinchi zal, kelinim sizniki. Qaysi kelinim? Endi hamma yo mana shu Ranoxon kelinimga, uyoqlar ham, bu yoqlar ham. Hammasi u uydagi hamma narsa Dinozaxon kelinimniki, bu uydagi hammasi Ranoxonniki. Mana hammani o'zlari yig'ishtirishadi hamma joyi. Hamma, bizada qiladigan ish o'zi yo'q uyda, ko'rasiz. Sizga xotlab kelishadimi? Yo'q, ja u darajada emas, ma. Choychasmi, kofe ichasmi? Obязательно, ya, massajlarni qilib, kelinlarim gap yo'q. Malades, albatta. Endi bu yoqlarni. Mana bu ham idishlar qimmat ekan-a? Qaysi? Mana bu. Bu yerda nima bor? Ha, bu yerda. Nima bo'lardi? Chinni hammasi mana. Mana hammasi. Bu yerda oldin spanli bo'lgan deyapsiz. Oldin spanligim bo'lgan. Mana mana bu yerda o'rtada bo'lardi. Mana yo garderobim edi. Mana mana bunaqa paylalarni ko'rganmisiz? Voy, nima kiyim paylalarini? Zo'r ekan-a? Prozrachni birinchi marta ko'rishim. Qoyil ekan, zo'r ekan. Zakaz qilib Bakudan olib keltirganman. Hammasi nima? Hammasini. Paylalarni. Bu yoqlarni o'zlarga olib kelishgan. Shu shunaqa. Bu yoqda nima bor? Fizpa bu yoqqa kirsa bo'ladi. Yo'q, kirmasangiz ham bo'ladi. Nega? Endi ja anaqa siklat qilardi-da. Kelinim dizayner, tikuvchi bilasiz, Ranoxon. Voy, voy. Voy, qotat bo'lay, qop tushmayapti. Mana. Endi bu yerda nima desam ekan, narsalar. Bu yerda nimalar bor? Bu kimlar kimniki? Endi bularni ko'rmasangiz ham bo'ladi. Kelinizkimi? Ha, kelindiki ham, aka, hamma. Kiyozikimi debman. Bu yerda hech narsa yo'q ekan. Aslan narsalarimiz pastda. Ha, bu skladdek qilib qo'ydik-da, yaqinda beri bo'yib anaqa detski hamma narsalarni berib yubordik. Bor ekan. Mana bu odam bormi? Voy,
Birinci kez. Kim eki? Bilmiyorum ki kim yaptı. Zaten uyu geçti. Kim kesin tıl tartmıyor olup kalır. Çünkü korkutlar gelen derselerimiz var. Ben bittim otse. Birinci kez. Eş kalsın mı? Kim kalsın geldi? Vay birinci kez. Bastan adam var. Ben bittim. Bu eşiğden çıksayız. Hoş komis. Kalp buzulüptü. Anaqa. Haligi joymida bu. Ha, bu spalnigimga o'tadigan joy. İyi zalga ham o'tib keldi. Mana shunda g'iraylanib, qiynalib yurmaysiz. G'iraylanib yuraverasiz. Meni ham chiqarib yubordingiz. O'tib pizapa, siz aytdingiz, shunday bekilib turgandim. Yo'q. O'zi kiribdi-da. Kameraga tushib yalgan o'zicha. Yalmay, yalmay kulchi. Mana bu zo'r televizorimizni pultda otib sindirishdi ekranni. Kim sindirdi? Ne var ham kim bo'ladi? Voy xudo, shundoq. Isroiljon, Isroiljon. Televizor sinibdi. Ya o'rniga qo'yib qo'ydik reski. Yo'q, buni ekran zakaz qildik. Zakaz qildinglarmi? Palon puldi ekran. O'tkizib de ekan o'zi. Ekran qimmat bo'lar. Mana ko'raman, yaxshi ko'raman. Ha, mana. Juda ham chiroyli. Mana shu, endi pastda ham to'r xona bor, hozir nevaralarim uxlayapti, o'tga kirmaysiz. Harga kirmaysiz. To'r, ha, to'r xona pastda ham to'r xona. Ko'rmagan ekan, nima qilaman? Bilib, ko'rish. Yo, endi uxlashyapti. Pastda ham kuchingiz kirayli. Yo, mayli, kiring. Oshxona ekran suring. Oshxonangiz hech narsa yo'qdir bekitadigan yoki kreditchilar bormi-gina? Qanaqa? Kreditchilar. Kreditch? Ha. Nima u? Bizning uyda kir narsa bo'lmaydi. Kel, hamma sarjon qo'yadi. Bunaqa tarbiya bermaganmiz. Kel. Sog'lik bo'lsin. Qani. Shartmi oshxonani ko'rishingiz? Ha. Tanishni. Shart. Guli barri yoq ber. Keling, kevra qoling, o'zim ko'rsataman endi. Yiqilib tushmaylar aziz ishga. Ha. Men nimaga anaqa poshnada uncha yurmayman, bildingizmi? Ana Farg'onada konsertda odamlar uroq oyog'im sindi-yu. Ha, aytgancha oyog'i singandi sizga. Ha. Bu yerda nima bor? Bu yerda ham banna xom bormi? Ha, o'zingiz ko'rib qoling. Bari ko'rasiz. Ko'rmayin degan bilan nerv chiqqanimdan foydasi yo'q. Ha. Nerv chiqqandan foyda yo'q mana, ko'rdingiz? Bu yerda ham kabinkalar bor ekan, dush. Nechta dush kabinkasi bor? To'rtta, bu xonada. To'rtta, 5-inchi shkilli menimcha. Bilmayman, to'rt esimda ham yo'q. Mana bu letni kuxnamiz. Bu letni kuxnami? Letni barimiz, ha. Uy soqot qilasizmi hech? Hech qachon qilmayman. Nega? Endi ovqat qilishim ham qoluvdi. Ovqat qilish yaxshimi? Qasa pazanda. Ha. Mana des, ana qilib o'zligi ovqatlar qilishadi. Bu letni, ha. Xaldingda bir narsa bormi? Bilmayman. Ha, bor ekan xaldingda. Bormi, ha, bor ekan. Nomi nima ekan? Odam aka. Men tamoq boratdim, sevarardi. Ovqat bormi? Yuring, nima bor ekan? Makaron bor ekan. Yuring, yuring mana. Makaron yaxshi ko'rasizmi? Makaron eng yaxshi ko'rgan ovqatim. Mana men yaxshi ko'rgan ovqatim. Siz ham yaxshi ko'rasizmi? Ha, mana marushda ham bor ekan. Tamoq boratgan uchun yo'lmayman marushlar. Makaron zavodlarimiz ham bor-da, qudamizani. Ha, yo'q. Ha, makaronlar xilma-xil keladi. Qani bizga makaronlar xilma-xil makaronlar. Voy, siz endi aytdingiz u yeyman deb. Yo'q, quruqini-da. Mana bu ham kiring. Ano artellik haligim tepa-tepa. Ichi yangi ham aytdimmi? Bu yerda nima bu nonlami? A? Ha, bu tarelkami? Men o'ylabman, non deb o'ylabman. Bu mana o'tirishxona. Kuchniya bet mana. Mana shu yerda o'tirib, anta televizor ko'rib o'tirishadi nevaralar. Ertalab choy ichadi shu yerda. Ha. Aslan shu yerda ichishadi-da. Bu yerda nima? Bolalar. Bolalar narsalari ekan. Bolalar narsasi shu. Mana bu yo'q kuchniya. Baringam. Sal bo'lsa kerak bilmayman. Yalab ko'ring. Ko'ringlar ichib yana ham oshxonangizni ko'ring. Voy ko'ravering, ko'ravering. Tozalayapsizmi kelishim. Butlachi necha yilga lazizi? Nima eskima? Endi mana mashti buzishmoqchi bo'ldi, hamma voydot uval qilasan deyshti. Nimadir pishiruv bor ekanmi? Pishiruv qilishgan ekanmi? Ha, mana bor ekan. Xaldinida bir narsa bormi? Yetgan. Qani ko'lchi? Ha, pirojniklar bor ekan. Bermaysizmi? Ha, pirojniklardan bizga qarang. Bor-ku tepada. Pirojniklar bor ekan. Oling. Bu yerdachi. Go'shtlar bor ekan. Mayli, keyingimiz buni. Mamma. Oling, o'ring. Xullas, hamma narsani ko'rdim. Yana bitta narsani ko'rib qoldim. Bu yerda Milter mahsulotlari. Mana kiyimga qarang, krasmos. Qarang, chiroylimi? Bu yerda qulupnikli nachinka ekan. Shirinlik pishirganda obязательно tekislasanglar, mazza qilib pislar. Endi Milter bizga ko'p yemiz, shuncha aytvordim. Milter mahsulotlarini olib keldim o'tgan safar esidami sizga deb so'zapa? Aha. Mashq qopdi-da faqat.
Asıl olib kelganmiz. Bunda qurusi ko'p olib kelishadi. O'zim ham keldim-ku. Hassa olib kelasiz. Voy, bunaqani rasa pishirishadi. Har kuni pishirishadi. Biz olib kelganlar qani miltirdan. Endi uni davno qilib bo'lishgan. Men kelinlarim ko'z tegmasin, shunaqa erinmay pishirishadi. Qazanda. Ha, pirajni hozir pirajni aytdim, hozir pirajkalarni ham shunaqa zo'r qilar, ikkalasi anaqa. Ha, kelgan yana bitta yangilik, qizim nima ochdi, anaqa, nima? Nimaqa ishga tushdi. Nima dedinglar, bo'yanishi? Salon mu? Salon, ben uzunluk yine de anakı boğdu, salonu işe düştü. Ayol. Anakı kıyım, kattı parik makarası salonu açıp yer vattılar. Zor ku? Sivara, borasılı, boras. Rızı çıralı makyajla kıvattı. Sivara onu sıkıldı. Haa. İyi uzun salon, uzunluk yine bana iller açıp yer vattı, kıyım, bereket olsun. Kattı anakı salonu açıp vattı. Yaxshiligi bo'lsa ilohim, navbatdagi savol o'tamiz. Sizda bir bo'lsa gaplashib o'tirganimizda avariya bo'ldim dedi. Avariya? Bir yutdizu ko'rishganimizda. Yo'q, ana kuni bir yutdimmi? Ha, yutdiz. To'y qayerdan kelyapti-ku, Guli? Xizmatdan, Bokadan kelyapti-dim. Shunaqa charchaganman, xizmat rasa ko'p. Ko'zim ilinib qolib, paq etib urdim. Mana bu yo'l yengil emas. Ha? Siz urdingizmi? Men xulab qolmadim, rulda edim. Bo'ldi. Yaxshi svetoforda to'xtab turgan mashinani borib urdim. Hech menga hech narsa qilmadi. Ana bunaqalari o'zi taksis ekan, u bechora xursand bo'lib ketish shakli urganimga, o'z buyolari ham silib yotgan ekan. Mana dedim-da, bo'pti dedim. Rahmat, rahmat urganimga xursand. Men hech narsa qilmadim sizga. Joni qattiq ekan, mana bu mashinani ham. Mana bu hech narsa bo'lmadi. Ungacha. O'zi bir hafta bo'luvdi, men buyolari yorilib ketgan ekan o'zi. O'rtasida mashinchi anaqa nimasi bo'lib qoldi. Mana bunaqa pasidi nimadir deb pasidi. Mana tushunib. Qanaqa mashina edi o'zi? Nexia. Ha, Nexia, oddiy Nexia. Oldingi Nexia. Ha, eski Nexia. Xursand bo'ldim, men dedim, yangisidan 4 ta beradi dedim deb pul berib yubordim. Deb xursand. Men aytdim, xudo deb chiqqan ekan deb ko'chaga dedim. O'sha ko'zim ilinib qoldi. Xudoga shukr. Xudoga shukr. Hech narsa qilgan yo'q, shu yaxshi o'zi mana sadaqa raddi bo'ladi dedi-yu. O'sha nima qilayotganimda yaxshigina to'yda pul berib keldim deb bittasiga. Xudoni asragan. Agar men o'sha svetoforda to'xtam, mik o'sha joyda anaqa bo'lib qoldi, ko'zim ilinib qoldi-da. Yomon uyqum kelib ketdi, chetga olib uxlab olamanmi deb turib, ichimda qurg'on qolib ketdi. Paq et, mashinaqa bo'lib ketdim. Yaxshi ham ana o'sha to'xtagani. Shu Alloh asragani bo'ldi. Mayli, hamisha sog'-salomat bo'ling. Alloh panohida. Asrasin sizni endi esa ketdik yana. Qayerga boramiz endi? Endimi? Ha. Aylanamiz yana uyingiz qotdi-ku. Uyingizda qancha aylanmaylik, shuncha xonalar tugamaydi deydi-ku. Xudo xolasa, kevringlar, aylaninglar. Keyin gal o'zimni anaqa zo'r anaqamga olib boraman domunga. Domingiz ham bormi hali? To'xta. Ha, o'zim. Adelni o'zim. Xalohida qatga boraman desiz, qayta qaytaring. Yo'q, boraman. Domingiz bormi? Hammada bo'ladi-yu. Bu anda yo'q. Nega? Uchastka sizniki. Nega deydi? O'sha yerda suhbat qilasiz keyin. O'zi domingiz nech xonali? 3 xona. Kim yashiryapti? Hech kim o'zimiz. Kim bir borib turamiz bo'ldi. Bir o'z borasizmi? Yo'q. Bolalar bilan borib kelib yuramiz kelinlar bilan. Bir-bir. Qatnovga borishga ham yo'q, jangoqda. Bir olib borasiz. Aytgancha 2 ta dachiz bordi. Nima bo'ldi dachizga? Turibdi nima bo'lardi? Ne ovozim sizni ochib qoldi. Mana bu yerdan de echo, echo. Ha, echo kelyapti. Mam kartinkalaringiz ham chiroyli ekan-a. Men kartinkalarga qiziqaman, har yil holda ham bor-ku, kirishdi. Yo'q, bosh qotdi. Qarasa qiziqaman kartinkalarga. 3D format bilan. Yo'q, e. Yo'qmi? Bilmayman. Chiroyli ekan. Hovlingiz ham uyga o'xshaydi. Ha, men bu yerda mana bu yerda to'r xonada. Pasta, bu yerda hozir hamma uxlayapti. Uxlashyapti. Basseyn qurish niyatingiz yo'qmi? Yo'q. Yopib tashlaganman, nari podolda ham. Rostdan. Nima qilaman bolali uyga? Qo'rqib qolganman. Bitta tanishimizni nevaralari shunda kirib chiqquncha basseynda o'lib qolgandi. Yopib tashlaganman. Shuncha qo'rqasiz. Podolimizda basseyn, saunalar yopinglar deganman. Kerak emas deganman. Kerak emas. Hozir yo'q. Men cho'milmaysiz ham hech qachon bekorga. Ani o'zingizcha bizani uyda basseyn bor degandek bir mashinaga berilib qoladi yo odam nimalarga. Endi unaqa umuman qiziqmay qolganman unaqa narsa. Dachada ham boraman, hayotda suvga tushmayman. Prosta borib aylanib kelasiz. Prosta borgim ham kelmaydi. Dachingiz mayiz sovuq bor unda. Men bormi, любой payt boring, sovg'a qilmayman. Dam olib kelishingiz mumkin. Olib kelish mumkin. Ha, nechtasi 2 tami? 2 ta. Bittasi xatda, bittasi xatda. O'sha gazalmi? Bochka tomon shu bo'ldi. Qaqib ketamiz, qaqib ketasiz mana endi. Tepaga chiqamiz, xo'jayinchisizlar.
Çıkmıyız mı? Yok, şimdi böyle. Biz ilk etten bize. Ha, gittin. Mayla yakışı var. Doğru kardeşlerine karayım. İlk etten daha yakışı var. Oturayım da, okat pokat yiyin de mesela. Okat pokat yiyin, yürüyün. Şu gülçge de adı. Okat pişir deyik de adı. Mesela ben. İsmi? Maşhur de. Ha? Yok, mesela ben. Galipsi. Okat, cismi? Ha, yiyemiz. Böyle mi? İki tane uyuz diyemiz fakat. Vay, tabi bakalım. Yok, da adamlar var, bikmalarım var. Abi, da ki okat. Bana kımayın yiyemem. Bir tokat yok. Ah, hazır. Toymadınız mı nasıl? Yok, endi malbis kamer xatab chiqdi. Yuring ko'chalarimizni ko'rasiz. Mehmonlar kelishgan. Yoqqan. O'shaning uchun bu yerda siz bilan suhbat qildim-da. Kimlar kelgan? Kelgan mehmonlar. Kelgan mehmonlar uyga kelmaydimi bizga? Yo'q, ular uzoqda turishadi. Biz ham uzoqdan keldik lekin. Ana, bu ko'chamiz. Bu hovlingiz. Bu Sardar o'g'limmi? Bu Sarvar o'g'limmi uyi? Sizniki dom. Yo'q, nega meniki dom bu? Hamma nevaralarimga xudo xolasi yo'qlar. Ha, yo'q. Ha? Nechta domingiz bor? Bolalardan etmayman. Bolalardan nima qutilib, endi nevaralarga tutildim. Qandom maza, bilasizmi? Ha, to'g'ri. Voy, havo zo'r bo'yapti. Suvuq qana. Ko'z tegmasin bu ro'zani Alloh mehribonligidek. Ro'zada na chanqiydi odam, na anaqa havo ham yaxshi bo'ldi. Ha. Ana. Endi esa kech bo'lganda biz uyimiz tomon yo'l olamiz, to'g'rimi? Siz endi ko'p gapirmang endi, davay. Bolalarga harakat. Xudo xolisa. O'zim boraman. Beshik to'ylaringizda, xudo xolisa. O'zim o'tkazib beraman, xudo xolisa. Balazidan albatta olib kelaman. Xo'p, kutamiz. Yaxshi borib keling. Yaxshi kunlar bo'lsin. Alloh razi bo'lsin. Ko'rishguncha, sog' va salomat bo'ling. Like, shukr, YouTube kanaliga tilaklaringiz bormi? Voy, mana tilaklarim sizga rasa ko'p. Lazizda Shokus YouTube kanaliga nima deyman, o'zi nomerading bo'lgansiz. Bosh birinchi blogerlardan. Hamma san'atkorlar cho'chib turardi Lazizadan de. Savol javoblarisi neobichni yaxshi de shu. Nima qilib? Ha, men ham aytardim, "Ey, shu qiz bir chaqirsa-chi mana dirdim de." Keyin takror o'sha xayolimdan o'tkazdan keyin siz ham yetildim. Telefon qildim sizga. Telefon qilib mana xayolda nima o'tsa, Xudoyim ham shunda nima qilib qo'yadi. Nima deyman, omad tilayman. Omad baxtlim englarni sizga aytayman, baxtli bo'ling. Qolgan hammasini toplang. Sog' salomat bo'lib, ukam bilan qo'sha qarib yuring. Yaxshi farzandlar topsin. Bitta qiz, bitta o'g'il yetadi hozirgi zamonga. Ko'paytirmang. O'zing uchun ham yasha bir bora. O'tgan umring qaytmas yana. Bunda o'ynab kelganing qoladi o'ylar. Va hozir qo'shlarni ko'rib, jinni bo'lib qoldi deyishadi. Dada. Ikkita vaqtni bilib kechasi deb. Ashlay to'mistemiz maqtan. Bizda o'zi kechqurun hayot boshlanadi. Qachon kelsangiz ham bizda bomdodgacha hech kim uxlamaydi. Lekin nevaralar uxlashadi, nima qilishadi? Bugun kellarim mehmon kutib tarchasgan bu yerda. O'shanga kir vaqtli uxlaylar dedim mana siz. Mana uxlayapsiz dedi. Siz endi bu ham o'chib ketmasin siz, uka? Xo'p, bo'lmasa atata. Ha, atata qalanlar. Bo'pti, dirza yaxshi qoling, ko'rishamiz. Malayziyadan keldi xolisa. Xo'p, rahmat. Malayziyadan albatta. Kelganimda kelib, intervyu olasiz, et beraman. Zo'r sovg'alab kelaman, xudo xolisa. Yaxshi kunlarda ko'rishguncha, sog' va omon bo'ling. Voy, havo zo'rligini. Men ketayotganimda. Ana shamolli erkagi bo'yapti. Aytadi, "Ye, erkak shamol yo'q, hammaga shunaqa chiroyli chiqib ketadi" deydi. Keyin xotin shamol jahli chiqib kelib, to'pon bilan keladi deyshadi. Shu shunaqa gaplar. Yo, bu o'z bu maqol bor. Ha, bormi? Ko'rishamiz unda bajon. Kelinglar. Xudo xolisa. Sog' bo'ling. Salomat bo'linglar. Laziza shu ko'ziga gap yo. Laziza o'zi zo'r qizsiz. Rahmat. Men sizni yaxshi ko'rishim, yana aytib o'taman, nimadan deng? Qalbingiz tozasiz. Qalbingiz go'zal. Mana shu go'zallikni hech qachon yo'qotmang. Rahmat. Sog' salomat bo'ling, yaxshi kunlar. Xafa bo'lmay ketinglar. Xo'p, endi. Yuring. Bo'ldi, ketmaydi. Rahmat sizlarga ham bolajonlar. Siz qaring, o'chirib yubormang yana. Bo'ldi.